Omega-3 nomi bilan keng tarqalgan baliq yog'i qo'shimchalarini muntazam iste'mol qilish ayrim insonlarda yurak kasalligi va insult xavfini oshirishi mumkinligi aniqlandi. Bu haqida BMJ Medicine jurnalida tadqiqot xulosasi chop etildi. Tadqiqotda Buyuk Britaniyaning UK Biobank bazasidagi 40-69 yosh oralig'idagi 415.737 kishi ishtirok etgan. Ularning 55% ayollar bo'lgan. Jarayonda qatnashchilarning ovqatlanish odatlari, turmush tarzi va sog'lig'i haqida o'rganilgan. Natijalarga ko'ra, yurak-qon tomir kasalligi bo'lmagan insonlarda baliq yog'i qo'shimchalarini muntazam iste'mol qilish yurak ritmi buzilishi, ya'ni atrial fibrillatsiya xavfini 13% ga, insult xavfini esa 5% ga oshirgan. Eng qizig'i, tadqiqot boshqa bir paradoksal holatni ham ko'rsatdi. Allaqachon yurak kasalligi bilan yashaydigan bemorlarda baliq yog'i aksincha foyda berishi mumkinligi qayd etildi. Xususan, bunda atrial fibrillatsiyadan yurak xurujiga o'tish xavfi 15% ga kamaygan. Yurak yetishmovchiligidan o'lim xavfi esa 9% ga pasaygan. Ammo boshqa tadqiqotlar bunga mutlaqo teskari natijalarni ham ko'rsatmoqda. Masalan, 2026-yilda o'tkazilgan yirik xalqaro tajribada har 4 gram baliq yog'i iste'mol qilgan dializ bemorlarida yurak xuruji, insult, yurak faoliyati bilan bog'liq o'lim va amputatsiya xavfi 43% ga kamaygani aniqlangan. PISCES deb nomlangan ushbu tadqiqotda Avstraliya va Kanadadagi 1200 dan ortiq bemor qatnashgan. Olimlar hozircha baliq yog'i qo'shimchalarining organizmga ta'siri haqida aniq va yakuniy xulosaga kelmagan, chunki mavjud tadqiqotlarning aksariyati kuzatuv shaklida o'tkazilgan bo'lib, ichki jarayonlarni to'liq isbotlab bera olmaydi. Shu sabab mutaxassislar baliq yog'ini mo'jizaviy kapsula sifatida qabul qilmaslik kerakligini ta'kidlayapti. Chunki reklama qilinayotgan har qanday qo'shimcha ham barcha odamga bir xil ta'sir etavermaydi.